Tojikiston, Jabbor Rasulov nohiyasi, Gulakandoz qishlog'idan Tursunboy Ulug'bek va Ozoda Layloxonlardan ota-onalariga ataladi. Otajon, onajon, bugun qiz farzandingizni visol oqshomlari ekan, sizni boringizga shukur aytadilar. Ilohim, dunyo turguncha turing, ularni baxti kamolini ko'ring, nabiralarni ko'ring. Baxtli kunlarida hamisha yonlarida bo'ling. Sog'lig'ingiz hamisha bardavom bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Otajon, onajon, ushbu muborak kunda sizga ushbu she'rni o'qib beramiz, qabul qilib oling. Siz bilan urmoqda tandagi jonim, o'zingiz halovat, sizsiz oromim. Sizdan bir o'tinchim, jonim, jahonim. Ona, birozgina qarimay turing. Sinovlar taningiz kuchin olmasin. G'amlar yo'qlamasin, hech topolmasin. Ajinlar yuzingiz soya solmasin. Ota, birozgina qarimay turing. Adog'in yetolmam himmatingizni. Angladim qadringiz, qiymatingizni. Yelib qilay deyman xizmatingizni. Otajonim, onajonim, birozgina qarimay turing.